Sovalar azap bergan ekan, boshqa bir maktabda yana shunday tadbirga borib, Shu seramsan.
Mana ijodlarni qara, kupura ishlanib. O'lim. Veliki, tormoz, dai tormoz. Qara ko'rmayapti-ku. Pulni qaranglar, pulni ko'ryapsanmi? Anima e grassivi. Shahyor. Mana bunda bekor o'tirmasin deb ijod qilyapti-ku mana. Ma. Qanaqa chiqdi? Qanaqa chiqdi? Mana vertolyotchana qara. Chankas. Kaspi. O'z chorda kaspi. Chiqdingmi? Tomosha. Qanaqa aylo. Zarat ketmayla. Alicho. Shar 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 shar. Kamera bir daha das ketara şey. Bula gör. Ne tırtan yalnız burumuzda. Domlu kara gitti mi? Domlu şirala. Mesela raylı gudur gel otu. Mana ikpadaka mana. Aka mana. Kim bisa kelak? Mana aka. Turulan kuraka. Kelak ya. Kelak. Ha baxu baxu. Ey. Hamisha azoblatiton. Yana kelakun. Tuzar. Tez. Tamam tegilmayla hammasini ishlatib ko'rish yo'q. O'sha kelsa ishlatib ko'ringlar, hammasini ko'rsin, tamam. Tegilmayla. Ishlatmayla, bo'yli qizib zarar tugamasin shu vaqt. Parvot qilmasin. Davay, davay, tegilmayla. Kimlar bor, kimlar? Chatga yozinglar, like bo'lsanglar, like. Telefon böyle de, batıp oldu. Pilis, pilis basın ile gana. Kimler o?